Tico 98-yil. Родной mashina? Ha, сплошной ekan shunda. Motor ходовой? Ajoyibmi? Remont bo'lganmi bu? Ha, bo'lgan. Remont bo'lgan ekan. Yurganini bilib bo'ladimi? 270 mi? 270 ming yurgan. Salonni ko'rinishi. Чехол lari bor, полик i bor. Puli puli? 21 aytilishi. 21 aytadilar, kelishib beriladi. Shunda bir chalara bitadi. Aytinglar nomer. 97 da 360 40 40 mi? Variant bormi? Bor. Договор beriladi. Yo'q, договор berilmaydi. Ha, yetmasa turib berasizlar. Ha, bir oyda. Mana, barter ham qilasizlarmi? Barter ham. Yo'q, barter yo'q. Ha, to'ga yetmasa turib beradilar ekan, ko'rasizlar. Telefon nomeri aytib. Tico 2000 yil ekan. Родной mashina. Краска bo'lgan. Краска bo'lgan. Полный сплошной mi? Motor ходовой nay? Нормальный законы. Нормальный mi? Nechani yurdi, bilib bo'ladimi? 500 dan o'tgan. O, zo'r. 500 mingdan o'tgan ekan. Kino salonni ko'rish. Oh, yalang'och ketdi-ku, hangisi? Yo'q. Pulni necha deysiz pulni? 20 aytamiz, kelishadi. 20 million aytiladi, kelishiladi ekan. Telefon nomeringizni aytib bering. 99 99 dan 308 308 64 16. 64 16. Telefon qilaverasizlar shu nomerlarga. Buncha so'm bo'lsa berasiz? Beramiz. 15 larga to'g'ri keladimi? Kelish atrofda. 15 ga to'g'ri keladi. Kelam. Ega shunday 15 million bo'lsa beraman deydigan ko'rasiz. Spark egadan do'stlar, avtomat. 2017 yil ekan. Ravon, чистый. Motor ходовой da gap so'z yo'q ag'a. Yo'q. Краска mi родной mi? Родной краска, пробег cha bo'ldimi? 65 mingli yurgan mashinamiz. Avtomat. Nasi yo'q. Дуга si yo'q. И yana nima yo'q edi? Konditsioner. Konditsioner yo'q ekan. Shuning bo'lib ham chiqqanlari bor ekan avtomat mana. Yevro ekan lan bu. Chunki ertang tushunmovchilik bo'lmas, kelib turib "O" deb konditsioneri boda bo'laverdik deb aytmanglar. Pul ham нормальный narxda kelishib beradilar. 90 million aytiladi. Ha, ishida boyna. Ham ko'rsatib beraylik. İçinde kapot. Ishida bor ekan, ishida bor ekan. Boshqa yeri родной. Yana mashinani ko'rinishi. Pulini 90 deb aytdingizlar, kelishib beriladi. 18 ekan kuzov. Tek pasport 17 da. 90 million aytadi. Ustunda kelishib beradi. Kimda kim qiziqsa telefon qiladi. Nomer aytib beringlar. 99 dan 508 00 20 telefon qilaverasizlar. 01 ekan bu. Toshkentda yurganmi bu? Ha, оформление da na yo'q, problemasi yo'q. Buni variant qilib ham olsa olaman? Kredit, barter, naqd. Ana, farqi yo'q ekan. Bitta donni aytamizmi buni? Bitta donni kesagicha ekan. Shunga qarab telefon qiladilar da. 87 mi? Undan ustidan undan ham kelishsa olam naqdlashsa. Ha, 87 dan ham agar ustuna kelib pishtirib bo'ladigan bo'lsa kelishib beraman deydi. Telefon qilaverasizlar. Mashina sharni mashina sharda. Avtomat, konditsioneri yo'q и дуга si yo'q ustini. Mana shunday qilib chiqqan avtomat. 17. Ko'rarasizlar. Ega. Egadan Spark do'stlar biz ko'r ega bo'lib ketdi. Egadan родной mi bu? Nechanchi yil dedik? 20 yil. Родной краска, поколение metan bor ekan. Motor ходовой da gap so'z yo'q ha? Ha, пробег necha bo'ldi? O'rta holda. Necha garam bor ekan? 130 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiya mashinamiz. Чехол o'ziniki ekan родной. O'lik bor. Pulini necha deysizlar buni? 95. 95 aytiladi. Kelishamiz. Kelishiladigan yeri bor. Necha bo'lsa berasizlar? Kisa girjagini aytib qo'y. So'ng qarab uradilar telefon. 92lar bo'lsa 90 a bitmaymi takiz? Chitir bo'lsa bitib boradi. Kelishamiz avondan. Nomeringni ayt. 99 99 dan 456 456 68 24. 68 24. Neni mashina gullanmi? Gullanni mashina egada. Variant ham aytib beraverasanmi? Tushunmaysan, to'ka naqd, ha? Ha, to'ka naqd. Ikkilamchi ham aytib beraverasizlar. Bunga zarar yo'q-ku, bank orqali pulni olib ketaveradi. Ko'raverasizlar. Ma'qul bo'lsa mashinani ko'rib, ustunda kelishib olaverasizlar. Ega. Cobalt 2019 yil родной краска, ha? Родной ekan. Motor ходовой. Klapan tuzildimi? Ochilmadi. Ha? Qachon yurdi ya bu? 45. 45 ming yurgan ekan. Bo'sh bolalar qo'yilibdi. 45 ming edi. 45 ming 331 bo'libdi. Yana mexanik qarab yurganlar olsa yana. Salonda чехол o'ziniki ekan, полик bor ekan. Puli necha deysizlar buni? Ha? 130 aytiladi. Kelishadigan yeri bor. Chitirib olsa necha oladi? Ha? 26 bo'lsa beramiz. 26 mi? Barteri bor. Barter bor. Pul yetmasa turib berish. Bormi? Uncha ko'p turmay. Che, bir oymi? Bir oy turib. Aytinglar nomer. 93 93 dan 283 283 50 55. 50 55. Telefon qilaverasizlar. Ustunda kelishib beradi ana. 26 million bo'lsa beraman dedi. 126. 205 2009 yil ekan. Родной mi? Yo'q, zanglarida kraskasi bor. Zanglar ishlangan ha. Motor ходовой nechik? Motor ходовой. Motorlari zaxmiy ходовой lar shuncha. Nechani yurdi? 130. Poni shumkanmi mashina? Крыша mi? 130 ming. Pul nechasan? 33 kelishadi. 33? Kelishadigan yeri bor. Ha? 30 ga bitamiz shunda bu ya undan kelsa bo'ladi. Kelishamiz. Xudoversa Aytinglar nomer. ustunda kelishamiz. Nomer 95 95 dan 730 730 20 21. 20 21 variant bor. Tamam. Договор dan boshqasi bormi? Договор ham chiqaraveramiz. Договор necha bilan chiqadi bu? 10 bilan ekan. Договор qarab yurganlar olsa Bo'ldi, uraverasiz. noldan chiqarmaysizlarmi? Yo'q, noldan chiqar. Matiz 2011. 2011. Родной mi? 4 kalelerinde bor. Kalelar ishlangan ekan. Mashinada удар yo'q. Motorlari, коробка, ходовой lari zo'r. Zo'r ha. Пробег 98. 98 ming yurgan ekan. Puli necha buni puli? Puli Pulini 44 deb turibmiz, kelishamiz. 44 million aytiladi. Kelishib beradilar ekan. 4 bo'sh balon bor. Bormisizlar ha? Yo'q, endi 4. Ha, bundan. 5 ta ekan-ku bu. Buni yilichi 9 konditsioner. 2009 mi? Buni kalelar ishlanganmi? 4 kaleminde bor. 2009 konditsioner 160 ming yurgan. Konditsioner lyuks ekan shunda. 4 bo'sh balon bor. Cobalt 2022 yil ekan. Avtomat. Barcha bolalar qo'yilgan, toza bo'sh balon. Tayyorlovchilar ruxsati bor ekan. U Mercedes rollar qo'yilgan, defektorlar qo'yilgan. 75 ming bo'ldimi? 75 ming 623 bo'pti. U Pioneer, videoregistrator, чехол lar ham zo'ridan qo'yib beribdilar yana avtomat. Vay. Yine do'stlar. Ponni shumkami? O, ponni shumka ekan voy. Zo'r ekan, mashin ponni shumka bu ana. Крыша m dedi. Крыша larni ham ko'ring, ya, крыша larni ham shu. Parlaq qo'yilgan. Pulni necha desam pulni? 35. 135 ha? Kelishib beraman. Kelishadigan yeri bor ekan. Variant bor ha? Bor. Telefon nomeringni aytib ber. 99 99 dan 680 680 80 75. 80 75. Variant qilib ber. Договор dan boshqa variantni hammasini qilib. Boshqasi bor. Hammasini qilib beradi, ko'rasiz. 2021 Cobalt'imiz родной. 100% родной. 47 ming yurgan. Ha. Benzinda. Benzinda ekan, 47 ming yurgan. Mexanik. 47 275 bo'pti. Pulicha mana puli. 135 kelishadi. 135 aytiladi, ustunda kelishib beriladi. Variantlari bormi? Bormi sizlardanmi? Kredit bor. Bunda ikkinchi mashinasi bor ekan. Bormi yilichami? 16. 16-yil родной краска, ha? Ha. Motor ходовой. Klapan Ochilgan. tuzilgan, ha? Buniki tuzilmagadimi? Yo'q. Mıtça nerede bu? Mijgan bor ekan. 130 mingni yurgan. 130 boshda 140 bo'pti. Чехол lar ham кожаный ekan. Uyda registrator bor ekan. Mana puli necha deysizlar? 107. 107 million aytiladi. Kelishadi. Kelishib beriladi. Bir ikki mashina shu bir odamniki. Telefon nomer 93 93 dan 862 862 0005. 00 05. Variantlari bor, to'g'rimi? Nima variantlar bor? Barter qilasizlar. Ikkilamchi, Ikkilamchi. Keyin puli yetmasa turib berasizlar. Ha? Договор yo'q. Договор dan boshqa varianti bor ekan, ko'rasizlar. Sug'da bojak o'tibdi Cobalt 2019-yil. Родной mi ekan краска? Родной краска, bo'sh balonlar qo'yibdilar. Metan bor. Hozir ichida savdo bo'lib turibdi. Xudo xohlasa sotilsa savdosini tushiramiz. Savdo bo'lajak, shuni kutib turibmiz. Ko'ramiz endi. Egadan do'stlar, Spark yili necha ekan? 2019-yil ekan. Родной mi? Родной краска. Motor ходовой nechik? Zo'r, ay. Ikkinchi pozitsiya mashina. Чехол i o'ziniki ekan родной. Bo'lib bor ekan. Пробег necha bo'ldi? 72 ming yurgan. Поколение mi? Ha, ochib berasizmi? Поколение ekan metani. 01 ekan bu. Toshkentda yurgan o'xshaydi. Поколение ekan metani. Motor tarafdan kelsiz yo'q axir. Yo'q, 70 ming yurgan. 19-yil. Pulcha puli. Bu 90 ming kelishib beradi. 90 million aytiladi. Ustunda kelishib beriladi. Ha? Ya hozir aytamizmi bitchak bahosini? Ay, shunga qarab telefon qiladilar. Ay. Ayting nomeringiz. 93 bilan. 93dan 771 771 91 00. 91 00. 00. Variant nechik? Ikkilamchi bor. Keyin pul durib berish ne? Azara qiladilar. Challoq, bir oy, 2 oy. Ana, telefonda kelishaverasizlar. U ham durib ham beradi ekan. Ikkilamchi matib beradi. Barter yo'q axir. Bormi? Barter ham bor ekan, ko'raverasizlar. Любой mashinami? Любой mashina bor ekan, ko'raverasizlar. Egadan do'stlar, 2020-yil ekan Sparkimiz. Родной mi? Родной. Bosh balonlar qo'yilgan. Motor ходовой nechik? Zo'r. Gapsiz. Ha, ko'p yurmayapmi? 57 ming. 57 ming yurgan. Mejigar ham bor ekan. Поколение mi? Ikkinchi pozitsiya. Optimami? Optima Plus degan ekan bu. Сиденья lar qizadi. Shu nima qil? Ochmabman-ku men. Ochildimi? Yo'q, ochilmabdi. Поколение ekan metan. Pulicha buni puli. 100 aytib turibdi, kelishadi. 100 million aytiladi, ustunda kelishib beriladi. Ya hozir aytamizmi necha so'm berilishini? Farqi yo'q, aytib beradi. Ayting. 95 bo'lsa. Bittaki. Bir so'm qaytilmaydi. Eng oxirgi bahosi. 95 million bo'lsa beriladi. 2020-yil, ha? 20-yil 50 ming пробег mi? 57 ming. Ha, 57 ming yurgan. Поколение metan. Родной краска ko'raverasizlar. Ma'qul bo'lsa telefon qilib, ustunda yana 1-2 so'm bo'lmaymi? Bo'ladigan yeri. 95. Ha, 95 million bo'lsa beriladi ekan. Telefon nomer 90lik 90 dan 703 703 43 43. 43 43. Variant nechik bunda? Variant shu ikkilamchi bor bo'lgan. Ikkilamchimi? Ya pul yetmasa bir oy ikki oy turib bermaysizlarmi? Endi ustida so'rashamiz. Ha, ko'rarasizlar, mashinani ko'rasizlar, mashina yoqsa, ana variantini ham o'zi kelishaverasizlar egasi bilan. Sharni mashinami? Ha. Sharni mashinani ko'raverasizlar, egada aynan.